Salam dostlar, kanalımga hoş gelibsiz. Seriyanın yangi kısmıda. Başka tomondan Seyran ham qilgan ishidan pushaymon bo'ladi. Seyran ham Feritga nisbatan nohaqlik qilganini tushunadi va buni ko'rishga harakat qiladi. Seyran esa homiladorligini biladi va bu haqda Feritga aytadi. Shunday qilib Ferit va Seyran yarashishadi. Bu arada Belin qornidagi bolaning otasi ma'lum bo'ladi. Belinning farzandi begona ekanligini bilib, Halis og'asi Seyranni qabul qilishdan boshqa chorasi qolmaydi. Umid qilamizki, serial yaxshi natijalar bilan yakunlanadi. Serialdagi voqealar haqida qanday fikrdasiz? Iltimos, fikringizni sharhlar bo'limida yozishni unutmang. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, sog' bo'ling.